Qayerdan kelyapsiz, aka? Rossiyadan, O'zbekistondan so'rayapsiz, aka. Shu yerda ayting hozircha. Простой Россия. O'zi qayerdansiz? Samarqand, Kattaqo'rg'on. Bu Samarqand, Kattaqo'rg'on siyladingda siz. Borsangiz, qo'rg'oncha osh qilib beraman, aka. Nasib, nasib. Kattaqo'rg'onliklar lekin yomon ko'p Piterda. Ha, Ha, ko'ramizda. Bitta qo'qonliklarni gapiruvdim, shunchalik aktiv ko'tarib tashlashdi. Kattaqo'rg'onliklarni ko'ramiz endi. Qo'rg'onni tonigan odam hozir kam aytyapsiz, aka. Orqasini yig'ib yuradigan ham qilsangiz bo'ladi, tashlab yuradigan ham qilsangiz bo'ladi. Qancha vaqt o'stirdingiz sochni? Bir yil. O'zim xohlagan narsa shu old money stilda и orqasi ozgina jingalak bo'lishi, чтобы больше kepka не хочу. Просто. Ruscha ham bilamanda, Да. uzunroq stil. Редко Kabi. keladida bunaqa. Bo'lsa, oddiy, oson narsa, удобный narsa bo'ladi sizga. Tashlab qo'ysangiz ham bo'laveradi, orqaga yig'sangiz ham bo'laveradi. Bosamiz. Ketdik, брат, bo'lsa.